Assalomu alaykum YouTube tomoshabinlari. Farg'ona shahar Avaqishloq Agro servis do'konimizga yangi mototrollarimizdan kelgan. Kimda-kim shunaqa mototrollarni o'qtab yurganmiz. Bemorlikdan etilon qilib bog'lanish ham mumkin. Hamma markasidan bor. Keyin bunaqa o'tmaydi deydi, undirabilka duku. Jo'g'da apparatlardan o'qtab yurgan akalamiz bizni. Bemor bog'lanishlar mumkin, hammasidan bor. Naqd ham kiritgan savdo qilamiz. Optim narxlarda qilib beramiz, kelishtirib akalar. Qanaqasi kerak bo'lsa bor ekan, hammasi. Do'konimiz Agro servis. Kelasidagi o'sha nomerlar o'zimiz nomerlarimiz. Do'konimiz chekiradigan bo'lsak, mana bu o'radigan apparatlarimiz bor, kasilkalarimiz. Traktorlarga qanaqa agregatlari kerak bo'lsa, hammasidan bor. Balonlari, dieselami, temir, balon puluk. Hammasidan bor. Ichkariga kiradigan bo'lsak, ichkarida ham bor. Mana bu traktorimiz 7-6 kishilik Green X remelli varianti 3 balonli bo'ladi. Harakatini remel orqali oladi. Mana bu degisi Everest firmaniki, bu Rediff turli 7-6 kishilik. Buni solishtiradigan bo'lsak, buni baklari ancha katta Everestniki. Keyin vozliqlari ham maslinli bo'ladi. Yaxshi, katta.